Nimaga insonlar qo'shnisidan yoki o'rtog'idan olib qilyapti o'sha davoni desangiz, u oson. Uni hech qanaqa nimasi yo'q, xarajati yo'q. Dorixonaga kirdingiz va sekundan beri yoqindi. Qani shamollashga qancha muddat ketadi o'sha qizimizga sizga dori berish ketsangiz 30 sekund. Agar menda yashirin motiv bo'lsa, u pul bo'ladimi? Yo'q, qanaqadir sovg'a bo'ladimi? Boshqa bo'ladimi? Bemor bilan doktorning orasidagi munosabat buzildi o'tdi. Lekin doktor aptekani adresini aytib, mashina aptekidan olishingiz kerak deb qo'l bilan ko'rsatishi bu xolislik yo'qligini bitta belgisi. Mana masalan, meni o'zimni tajribamda bo'ladi. Bir dorini yozamanda, qovus ochib, qovusning ichiga ikkita firmaning nomini yozib qo'yaman. Nimaga yozib qo'yasangiz, u firma menga pul to'lamaydi. Men bilgan eng arzonim. Siz ola olmaydigan 5 baholi davoni yozib berganimdan ko'ra, siz ola oladigan 4 baholi davoni yozib berganim ma'qul. Nimaga insonlar qo'shnisidan yoki o'rtog'idan olib qilyapti o'sha davoni desangiz, u oson. Uni hech qanaqa nimasi yo'q, xarajati yo'q. Doktorga borib eshimtagidan o'chirib turish kerak emas va yengil. Endi qiziq tarafi nafaqat o'rtog'idan qilishadi buni. Hozirgi kunda ko'p holatlarni ko'raman. Dorixonaga kirishadi, singlim deyshadi, men shamollab qoldim deyshadi. Qizimizni imkon darajasida o'zi bilgan darajasida dorilarni taklif qiladi. Bu o'zida borini taklif. O'z aptekada shamollashga juda ham dori ko'p. Endi qiziq tarafi shamollashni ham ming xil turib boradi. Aytaylik, stol ustiga qo'yadi, mana mana dorilar shamollashga aka deydi. Xo'p, bu nech pul, bu nech pul, bu nech pul deyshadi. Qaysinisi yaxshi deb so'rab qo'yishadi ana qizdan. Ey qizimizga mana mana yaxshiroq ko'p olishadi desa, a bo'ldi, shuni ber deydi, olishadi. Agar vaziyat shunchalik oddiy bo'lsa, mana bunaqa qarang. Birinchi navbatda mana oldimga bemor keladi, to'lov qiladi, navbatda turadi va kiradi, to'g'rimi? Men bilan 15-20 minut vaqt sarflaydi, har xil savollarimga javob beradi. O'pkasini eshitib ko'ramiz, uni tekshiramiz, buni tekshiramiz. Kerak bo'lsa qon yoki shido analiz qilamiz-da, qarang. Shundan keyingina 3-4 ta dori yozib beramiz. Endi sizga savol. Dorixonaga kirdingiz va sekundan beri yoqindi. Qani shamollashga qancha muddat ketadi o'sha qizimizga sizga dori berish ketsangiz 30 sekund. Endi sizga savol. Qanaqa qilib dorixona xodimi sizga 30 sekundda dori beryapti-da shamollashingiz uchun? Doktor 7 yil tibbiyot akademiyasini o'qigan, yana 3 yil magistratura o'qigan, keyin malaka oshirib kelgan doktor o'tirib 20 minut ezilyapti sizga ikkita dona dori berish uchun. Siz qancha ko'p bilsangiz, shuncha qaror qilish qiyin. Nega desangiz, chunki kim tez xulosa qiladi desangiz, kam bilgan odam. Bu dorini nojo'ya ta'siri bormi, dorilar aro ta'siri bormi, u bemorga bo'lishi mumkin bo'lgan nojo'ya ta'siri, ko'z tubiga ta'sir qiladimi, jigarga ta'sir qiladimi, buyrakka ta'sir qiladimi, hammasini o'ylayman. Natijada xulosam qiyin bo'ladi. Shunga ko'p vaqt sarflayman. Buni o'ylamagan odam albatta sizga 30 sekundda dori bera oladi. Natijasi hozir ko'zga oddiy ko'ringan holati yana murakkablashib ketishi mumkin. Yomonroq tomonga. Nojo'ya ta'sirlarga olib keladi. Inson salomatligiga ta'sir qiladi bu narsalar. Qandaydir manfaat bo'lishi mumkin o'sha shifokorga. Aynan o'sha dorixonani dorisini qaysir bemorga sotib oldirsa, unga ham qaysir ma'noda moddiy manfaat bo'lishi mumkin. Shifokorlar faoliyatida bu qanchalik to'g'ri? Bu juda ko'p uchrashi mumkin bo'lgan narsa. Doktorni bemorni oldida xolis bo'lishi bu birinchi muhim masala hisoblanadi. Sabab nimaga? Sabab bemor bilan doktorni orasida xolislik bo'lmasa, siz aytgandek har xil boyidagi dori kompaniyalarini shartli ravishda har xil narsalar taklif qilishi, sovg'alar taklif qilishi doktorni qaroriga ta'sir qiladi. Shuning uchun men o'zim tajribamni inson sifatida har doim mana bunday aytaman. Men siz bilan gaplashayotganimda meni qarorim faqatgina sizni sog'lig'ingizni yaxshilashga qaratilganmi? Hech qanaqa yashirin motivim yo'qmi? O'sha narsani har doim so'rab turish kerak. Agar menda yashirin motiv bo'lsa, u pul bo'ladimi? Yo'q, qanaqadir sovg'a bo'ladimi? Boshqa bo'ladimi? Bemor bilan doktorning orasidagi munosabat buzildi o'tdi. Bemor hali uni bilmasa ham. Undan tashqari yana nima bo'ladi desiz? Yana ko'pincha agarda o'sha yashirin motivi bo'lsa, doktorda yashirin motivi bo'lsa, uni qaror qilishi ham nima qilishni boshlaydi? O'sha tarafga qarab ketishni boshlaydi. Va natijada o'tda bemorni sog'lig'i birinchi darajali emas, boyiga narsa sotish birinchi darajaga chiqadi. Birinchi darajali bo'ladi. Shuning uchun har doim bemorga aytaylik, mana shu dori, agar bemor o'zi bilmagan holatda o'sha aptekadan olsa, u marhamat. Lekin doktor aptekani adresini aytib, mana shu aptekadan olishingiz kerak deb qo'l bilan ko'rsatishi bu xolislik yo'qligini bitta belgisi. Lekin doktor agar bemorga aptekalarni berib, mana xohlagan aptekangizdan olsangiz bo'ladi, mana unda yoki yana bitta yo'li bor, topgan dorixonangizni eng arzonini olavering desa, ana bu nima bo'ladi? To'g'ri bo'ladi. Xolis bo'ladi. Balki eng arzonroq joyini tavsiya qilsa ham, ehtimol bu yaxshi holat bo'lishi mumkin. Qarang, bu yerda bitta narsaga ahamiyat bering siz.
doktorni dorixonani taklif qilayotgandagi niyatiga bog'liq. Ha. Tushuntira oldimmi? Mana masalan, meni o'zimni tajribamda bo'ladi, bir dorini yozamanda, quvus ochib, quvusning ichiga ikkita firmaning nomini yozib qo'yaman. Nimaga yozib qo'yasangiz, u firma menga pul to'lamaydi. Men bilgan eng arzonim. Agar men o'zimni otamga yoki onamga o'sha dorini olishim kerak bo'lsa ham, o'shani borib olgan bo'lardim. Ana shuning uchun bu degani men o'zimga ravo ko'rganman. Albatta, tajribamda ishlaganini ko'rganman, natijasi bo'lganini ko'rganman va arzonligini bilaman. Uni o'rniga olishim mumkin bo'lgani undan 3 barobar qimmatligini ham bilaman. Shuning uchun uni men albatta qovus ichiga olib yozib qo'yaman. Maqsadim hech qachon mendan bemor so'ramagan taqdirda ham buni nimaga yozding deb yoki ikkilanmagan taqdirda ham maqsadim unga nima o'sha cho'ntagi ko'taradiganini. Qarang, men mana bunaqa gap aytaman bemorlarimga. Men siz ola olmaydigan 5 baholi davoni yozib berganimdan ko'ra, siz ola oladigan 4 baholi davoni yozib berganim ma'qul. Sabab nimaga? Sabab men 100 ta odamdan ola olmaydigan 5 baholi davoni olsam, u 80% olmasa, menga qanaqa foydasi bor uni? Undan ko'ra men 4 baholi, undan ko'ra 4 baholi dorini olaylik. Shunda shu 4 baholi doridan natija olamiz. Bo'ladi.